رمضان صيام ودعاء رمضان امان وصفاء رمضان صيام ودعاء رمضان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته alhamdulillah alloh taoloni fazli marhamati tavfiqi va rahmati bilan yana navbatdagi ramazon kechalarida jamlanib o'tiribmiz alloh taologa hamlar bo'lsin ho'p inshaalloh bizlar bugun uch qissa ortidagi hikmatlar va ibratlar haqida gaplashamiz inshaalloh qaysi uch qissa desangiz kecha bizlar muso alayhissalom va hidr alayhisalomlarni qissalari haqida gapirdik uchta qissa shuni kimni esida birinchisi qaysi qissa nima bo'lgan edi ho'p muso alayhissalom avval aytdilarki man e, ya'ni savol so'raldi kim ilmli kim olim deganda o'zim dedilar lekin olloh aytdiki yo'q mana bir solih bandam bor falon qishloqda mana shu ilmli deganda ey olloh manga nasib qil shu narsani ko'rsat deb chiqib ketdilar va qidrni ko'rdilar ana shu yerdan qissa boshlandi birinchisi kemani teshdilar qayiqni qayiqni teshdilar hayratda qoldilar muso alayhissalom ikkinchisi devorni tikladilar ho'p yana hayratda qoldilar qaysi devorni tikladilar qanaqa qavm yaxshi qavm edimi yomon qavmni devorini tikladilar hayratda qoldilar uchinchisi yosh bolani qatl qildilar hayratda qoldilar subhanalloh keyin u kishi qidr alayhissalom birma bir aytib berdilar sababini shunaqami ana endi o'sha qissadan ulamolar kitoblar yozgan subhanalloh kitob Olamız, u shunchaki nima emas man bilmadim nechta hozir foyda olamiz agar bugun yechishsak nechta olloh nasib qilganini olamiz uchta qissadan mumkin o'ttizta mumkin ellikta mumkin yuzta bo'lib ketadi foydalar hozir bitta bitta kiramiz inshaalloh birinchisi hizr alayhissalom haqidagi xurofotlar haqida gaplashishim kerak ba'zi bizlarni yurtlarida xo'ja hizrboni nazar qilsin xo'ja hizrboni ko'rdim xo'ja qizrboni mana bu yerdagi qo'llarida suyaklar yo'q ekan falon bo'lar ekan shunon bo'lar ekan degan xurofotlar yuradi xalq ichida shunaqami yo'qmi tojikiba ham hasmi tojikistonba ham ha xo'ja xizr nazar kunan xo'ja hizra doshtam salomu alayadamhamisha xurofot bidat xurofot ya'ni aqida buzuq muhaqqiq ulamolar jumladan imom buxoriy ibn qayyum katta katta olimlar hammasi ijmo qilganki hizr alayhissalom ya'ni hayotdan vafot etganlar shubha yo'q u kishi solih banda bo'lganlar lekin hayotdan vafot etgan yana bunga dalil bir kun rasululloh sollallohu alayhi vasallam chiqdilar v aytdilarki mana shu bugun dedilar shu bugun tug'ilganlar kimiki bo'lsa bir asrdan so'ng hammasi vafot etadi dedilar hadis uzun hadisda davomi bor lekin shu shu ya'ni shubhalardan xoli bo'lish uchun kim yer yuzida bo'lsa bir asrdan so'ng hamma vafot etadi dedilar agar illa hidr deganlarida edi illo hidr hayot bo'ladi deganlarida edi u istisnodir bu hujjatki o'shandan so'ng hech qaysi zot qolmagan ya'ni ko'chada ko'rdim uyqumda ko'rdim salom alayk qildim bular hammasi xurofot hech kim bunga ishonmasin va duo qilganda ham xo'ja qizir nazar qilsin demanglar mabodo agar shunaqa bir aqidada qolib ketgan amakilar bobolar bo'lsa ularga tushuntirish kerakki olloh nazar qilsin olloh tavfiq bersin xo'ja hizru xo'ja dovudu falon uchun emas hop endi yana bir toifa bor sufiy toifalari sufiy xo'ja hizr yo hizr alayhissalomni qilgan hu ishlarini hujjat qilishadi bir sir siriy ilm bor deyishadi siriy ilm ularni faqat pirlar biladi pir biladi xolos uni masalan kelib pir sani og'zingga tupursa ham nima uchun dema chunki muso alayhissalomni ko'rdingmi muso alayhissalom aqliga sig'maydigan ishlarni qilganda qidir nima uchun deganda de, ey sani aqling yetmaydi degan edi de. shuning uchun pir kelib orqangga uradimi og'zingga tupuradimi ustingdan kuladimi nima uchun dema sabr qil bu sir <laughs> u pir biladi u nima uchun tupurayotganini og'zingga juda yaxshi biladi degan buzuq e'tiqod bor sufiylarda va ular qilishadi tarixda ham bor hozir ham bor bu sufiylarni qilig'idan hujjat emas bu hozir hujjat qilib beramizki bu hujjat bo'lmaydi hidr alayhissalomni qilgan ishlari qarang ortida hikmat bor so'rama nima uchun pir keladi o'tiradi yarim soat o'tiradi nima uchun o'tiryapti bu hikmat bor ilmli bo'lsa ilm berishi kerak o'tirish bilan nima foyda u kelib o'tiradi yarim soat o'tiradi shunday qilib hamma qarab o'tirgan bir biriga nima gap shunaqa o'tirish kerak endi zikr bo'lyapti deydi ho'p ana endi bitta bitta kirishamiz muso va hizr qissalaridan ibratlar ho'p birinchisi har bir narsa bilingki olloh taoloning qadari bilan bo'ladi nimaiki bo'lsa hayotda nima bo'ladi ollohni qadri bilan bo'ladi yani ana shu muso va hidr alayhissalomni qissalari boshidan boshlab hammasi qarang taqdir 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 qadar buni ortida hikmatlar bor bu amalni ortida bir ibratlar bor taqdir degan narsa bor hatto sizu bizni yaralishimizdan butun yeru inson koinotlar yaratlishidan ellik ming yil oldin alloh taolo hamma narsani kitobot qilgan ellik ming yil oldin kim nima bo'ladi qachon qanaqasiga nima qilsa nima bo'ladi nima qilmasa nima bo'lar edi nima bo'lganida nima bo'lar edi hammasini alloh taolo yozib qo'ygan shu darajada alim zot ikkinchisi foydalardan hukm chiqarishga shoshilmang mana muso alayhissalom qayiqni shunday teshganda o'zidan o'zi hukm chiqardi nima uchun yaxshilik qildi bular nima uchun bunday qilasiz zulmu deb birdan hukm chiqarib yuordi yo'q buni bir ortida hikmat bo'lsa kerak bu payg'ambar olim odam bejizga qilmaydi degan bir narsani bir qisman o'zizda bir sabr bilan o'tirishingiz kerak ekan uchinchisi fiqhda ana shu qissadan fiqda qoida olinadi dararayn ya'ni ikki munkar amal bir kelsa ikkovi ham munkar mana qayiqni oling devorni oling qatlni oling ikkita munkar birma bir keldi yonma yon keldi hozir boynagi podshoh mafiyoz podshoh reyd qiladigan reyd qiladigan podshoh kelib buni kemasini olish xavfi bor bu yerda buni teshish xavfi bor ikkovi ham munkar shunaqami katta kichik zarar ana shu ikkita zarar yonma yon, -yon kelsa agar katta zararni tashlaysizu kichkina zararni olasiz degan fiq chiqadi bu yerdan hayotimizda nimaiki bo'lsa oilamizda bo'lsin ishxonamizda aqidamizda hayotimizda dinimizda farzandimizda ko'chada siyosatda davlatda qayerda shunday zarar keldimi kattasini tashlaysiz kichkinasini olasiz mana shu qoida chiqdi bu yerda qatl qatlu nafs bir kishini qatli hozir kelamiz inshaalloh u kelajakda bo'ladigan payg'ambarga vahiy bo'ldiyu kelajakda bo'ladigan katta zararni oldini olish maqsadida o'sha kichkina zarar so'z bizga katta ko'rinadi <laughs> farzandni qatl qilyapti so'z bizga katta ko'rinadi lekin kufr <laughs> kufrga borishi <laughs> ota onani kofirlikka olib borishi <laughs> katta zarar bu tushunyapsizlarmi juda katta zarar bu ana shu ikkita zarar hayotda nima joyda kelsa shunday kattasini tashlaysiz kichkinasini olaverasiz bu qoida chiqdi bu yerdan ana endi ana shunga dalil kaf surasida yetmish to'rtinchi oyatida olloh taolo aytyaptiki muso ular yurib ketdilar ya'ni bas ular yurib ketdilar boydagi shogirdlari bilanbi to bir bolani uchratganida ya'ni hidr bilan kelganda to bir bolani uchratganda hidr uni o'ldirdi qatl qildi muso aytdiki birovni o'ldirmagan begunoh jonni o'ldirasizmi dedi juda munkar ishni qildingizku deb yubordi ya'ni bu narsa muso alayhissalomga qatlum nafs birdaniga urdi kallaga birdaniga shartini ham qo'yyapti birovni o'ldirmagan hech zulm qilmagan yosh odamni ham o'ldirasizmi laqod shayan nukro deb yubordi ustozga juda munkar ish bu bu juda ham bir yomon ishni qildingizku deb yubordi demak bu yerdan qatlu nafs gunohi kabiralarni birinchidan dalolat qilsa hech qaysi inson vijdon bilan mana ko'rsa agar aql bilan ko'rsa agar uni hazm qilolmaydi hozir netanyahu qilayotgan ish terrorist isroil qilayotgan ish g'azo ahlida falastinliklarni yosh bolalarni bombardimon qilib qatlu nafs qatliom qilyapti unga iymon kerak emas uni zulmligini vaxshiyligini bilish uchun iymon sohibi bo'lish olim bo'lish ahli ilm bo'lish shart emas ozginagina insoniyat bo'lsin vijdon bo'lsin ozgina shunday yosh bolalarni ko'rib bombardimon kallasi yo'q oyog'i yo'q ko'rib bu vaxshiylik bu deydi bu hayvongarchilik bu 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 hech qaysi aqlga to'g'ri kelmaydi deydi birdan chiqib ketadi shu narsa shuning uchun odamlar ko'chaga chiqyapti shuning uchun ham kofir bo'lsa ham g'ayridin bo'lsa ham ko'chaga chiqib bu, bu, bu zulm deyapti buni to'xtatish kerak deyapti besh oydan beri lekin afsus bizlarni musulmonlar g'aflatda ular arab ular hamas ular humus deb o'ziga o'zi bahona qilib yuribdi nimaiki bo'lsa ular u yerda biz tinch tinchgina och qornim tinch qulog'im deb yuribdi afsus demak qatlu nafsni oliyligini va hech qanaqa zulm qilmagan yosh bolani o'ldirsangiz ham shu narsami ya deb yuborgani u zulmni kattaligidan ikkinchisi mana hozir sabr ya'ni sabr shunchaki bir sabrli bo'lish emas ya'ni ilm talabida tolibi ilm ahli ilmdan borib ilm olyaptia safardan boshlandi safar o'sha o'shaovlar bilan baliq chiqib ketganida yushai uxlab qolgan edi ya'ni muso alayhissalom uxlaganlarida shogirdlari fata ya'ni g'ulom baliqni ko'rdi aslida baliq chiqib ketishgan joyda ular topish kerak bo'ldi qizirni hız u aytmadi uxlab yotgan muso alayhissalomni o'tirg'izmadiyu chiqib ketdilar safarda keyin charchoq boshlandi charchoq boshlandi o'sha yergacha olloh taolo oson qilgan lekin undan so'ng charchoq boshlandi muso alayhissalom qornimiz och qoldi baliqni olib kel deganlarida de. baliq bo'yni qochib ketdi deylar qayerdan deganlardau falon joydan yana shuncha orqaga qaytib ya'ni buni har bir boshidan sabr ya'ni ilm olish uchun sabrga targ'ib qilingan sabr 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 hatto o'sha voqea holatlarni ko'rib ham sabr qilish kerak deyaptilar ho'p qayiqchi ikki solih kishiga qayg'i sababli yordam qilgan paytda qarang k nimaiki yaxshilik qilasiz o'sha yaxshilikni olasiz yo ya nima bilan yaxshilik qilsangiz o'sha bilan yaxshilanasiz o'zini qayig'i bilan ikkita solihni o'tqazib qo'ydi qayiq teshildi lekin alloh taolo o'sha qayig'ini qaytarib berdi yana qarang siz biz ham qaysidir ma'noda qayiqlarimizga musibat kelsa majoziy qayiqlarimizga u ishxonamizdan bo'lsin salomatligimiz farzandlarimiz moshinamiz qayiqimiz bilmadik musibat keldimi o'sha qayiq ortidan bo'ldimi majoziy ma'noda biling olloh uchun bo'lsa olloh uchun qilgan bo'lsangiz shu narsani olloh o'sha qayiqingizni saqlaydi nimaiki bilan yordam qilsangiz olloh o'shanga baraka beradi kim ilm bilan olloh ilmiga baraka beradi kim pul bilan olloh puliga bar kim joy bilan masjid bilan harakat bilan nimaiki bilan bo'lsa olloh o'shanga baraka beradi sadaqadan pul kamaymaydi degan rasululloh sallallohu alayhi vasallam dunyoviy shaxslar uchun dunyoviy masalan puldan yuz dollar bersangiz ular kam bo'ldiyu deydi mingdan masalan yuz bersangiz kam bo'ldi de, deydi lekin dunyo qarash islomiy bo'lsa bu kamaymaydi de, deyaptilar hech qachon yana qaytib keladi boshqa tomondan keladi subhanalloh barakasi bilan bo'ladi ham ana endi farzand bu yerda qatlun farzandni qatl qilish bo'ldiyu maqsadni aytdi qidr alayhissalom maqsad kufurdan saqlanish agar alloh taolo saqlasin sizu bizlarni farzandlarimizni yo'qotib qo'ysak qatl bilan boshqa yo'llar bilan qamoqda masalan e, dindan chiqib ketgan kofir bo'lib ketgan o'lib ketgan nimaiki bo'lsa alloh taolo shu narsani xohladimi sizu bizga shu narsani xohladimi demak bu yaxshilik bu yaxshilik qanaqasiga farzandim o'lib ketdi De, deyishingiz mumkin agar siz sabr qilsangiz shunga bu yaxshilik nima uchun desa chunki o'sha farzand agar katta bo'lsayu shunaqa bir zulmlar qilsayu va u zulm ortidan sizni kofirlikka yo fitnaga dindan chiqib ketishga sabab bo'lsa sharmanda qilsa sizni qayta o'lib ketgani yaxshi edi deysiz shuni shunaqami shu yerdan ibrat olamizki agar alloh taolo sizu bizlarni farzandlarimiz bilan imtihon qilsa sabr qilsak bu yaxshilik chaqaloq bo'lsin katta bo'lsin eng kattasi bo'lsin farqi yo'q imtihon qildimi biling bu yaxshilik hatto farzandning fitnasi shu darajadagi katta fitna ekanki ota onaning kofir bo'lishiga ham olib borar ekan subhanalloh u siz farzandni yedirib ichirib shuncha harakat qilib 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 agar fitna kelsa bir noto'g'ri narsa bo'lsa farzand ota onani kufrga yuborib sabab bo'lar ekan kufrga abadiy jahannam yaxshimi shu yerdagi bir musibatda sabr qilib o'tganingiz yaxshimi alloh taolo yana farzand beradi sizga qaysi yaxshi bunisi yaxshi bunga sabr qilsangiz yaxshi lekin bu oson emas bu juda ham qiyin ko'pchilik nima uchun deydi nima uchun maniki deydi nima uchun mani farzandim deydi olloh yozib qo'ygan birodar taqdir bu yozib qo'ygan shu siz uchun yaxshilik yana bir narsani bilishimiz kerak olloh bir narsani olsa uni o'rniga undan yaxshisini beradi agar bunga sabr qilsangiz olsa yaxshisini beradi shu rivoyatda ham hadisda ham kelganki boynagi yosh bolani qatl qilgandan so'ng ota onaga eng yaxshi farzand berilgan eng yaxshi solihlardan berilgan sizu bizda ham xuddi shunaqa olloh bir narsani olsa siz sabr qiling olloh uchun undan yaxshisini beradi vollohi bu har bir sizda bo'lgan bizda bo'lgan hayotimizda bo'lgan ishxonada iş ishda işte masalan haromni tashlang alloh uchun haromni tark qiling olloh undan yaxshisini beradi vollohi u shubhasiz ayol fosiqa johila zolima kofira bo'lsa tark qiling olloh yaxshisini beradi farzand nimaiki bo'lsa olloh uchun tark qiling sabr qiling lekin ortidan olloh albatta yaxshisini beradi bu va'da bu haq bu allohu alam bizlar bu darajada bilmaylik bilmadik chunki u yerda u kofir bo'lish ya'ni ota onasini kofirlikka olib borish dedi hozir bu haqida gaplashamiz imtihonlar haqida gaplashamiz inshaalloh allohu alam keyin bitta joyi bor <laughs> edi oyatda abu huma soliha ularni farzandlarini otasi solih edi esinizdami de devorni nimasini sohibini yana aytdikki yetim bolalarning onasi o'sha paytda onasi mumkin bo'lgan uni hayotda yo o'zi yetimlar ya'ni shu oltinni agar o'sha paytda berilganida tafakkur qilingda ona yosh ikkita bola yosh shu oltinni o'sha paytda topib berdi bir kishi nima bo'lardi tamom bo'lardi yo u fitnalanadi ko'rmaganni ko'rgani qursin bo'ladi yo onasi bir yomon ishga boradi yo farzandlarini har xil fitnalar bo'ladimi alloh taolo saqladi uni to falon yoshga kirgunga qadar o'sha şey kanzni saqladi sizu bizga ham xuddi shunaqa devorlarimiz oldida oltinlar turibdi majoziy ma'noda oltinlar turibdi ishlayapmiz harakat qilyapmiz nega manga yo'q deymiz nega manga bo'lmayapti falonchiga bo'lgan pistonchiga bo'lgan nega manga yo'q siz sabr qiling agar alloh taolo sizga hozir bersa boynagi ko'rmaganni ko'rgani qulsin bo'lib qolasiz siz sabr qiling vaqt kelganda olloh taolo beradi u manfaat u rahmat bo'ladi sizga shuning uchun faqat boshidan oxirigacha sabr ollohni taqdiriga sabr duolarimizni darrov ijobat bo'lmasligi ham allohni rahmati ekan duo qilyapman duo qilyapman ijobat bo'lmayaptiyu shuncha solih farzandlar so'rayapman solih ayol so'rayapman bo'ydoqlar taqvoli bir qiz so'rayapman nega bo'lmayapti deydi u vaq u sizdan o'sha narsani olib qo'yishi hozircha bu rahmat sizga rahmat ishoning vaqt kelsa bersa u keyin ana shu haqiqiy ne'mat bo'ladi u sabr qiling ho'p farzandlar tarbiyasi qachon boshlanadi degan savol javob nima tug'ilishdan oldin ma yana nima xotin izlashdan oldin ha mashalloh yana nima kim biladi yoshligidan va tug'ilgandan keyin yoshligidan man aytaymi o'zingizdan o'zingizdan abu huma soliha otasi solih edi tushunyapsizmi otasi solih edi duolarni har birini qarang va va min zurriyati robbana taqabbal avval o'zim qarang duoni qarang alloh taolo o'rgatyapti ollohim mani avval namozni sobit qadamlardan qil so'ng va zurriyotlarimni ham qarang quv anfusakum avval o'zingizni va ahlikum ahlikuro so'ng oila ahllaringizni jahannamdan saqlang avval o'zimni isloh qil alloh so'ng mana zurriyotlarimni isloh qil duoni qayerda qarang avval o'zimdan boshlash o'zimdan ayolim qizim farzandim faloncha chunoncha masjid imom mazasi yo'q domla nimasi maktabi yo'q abu uma soliha otasi solih edi otasi tarbiya o'zimizdan boshlanadi o'zimizdan u o'zimiz agar qilmasdan turib namozingga tur o'zimiz masalan divanda pultni olib televizor tomosha qilib sigaret chekib o'tirsak namoz o'qidingmi harom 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 qanaqa u qanaqa tarbiya bu yolg'on gapirma lekin ha, arlaşma, ha, zina kılmaya, zinaya, kılmaya. Alıp, bu yerda hammasi yolg'on bilan riboga aralashma hammasi ribo bilan zino qilmaham zino yam qilmaham shunday telefonni olib zino bu nima qanaqa tarbiya bu qanaqa kim u uh, kim keladi keyin qanaqa payg'ambar keladi subhanalloh ularni rizqini o'ylayapmizu ularni rizqini o'ylayapmiz bizlar doim shu bolam yaxshi bo'lsin yaxshi ishlasin yaxshi joyda o'qisin yaxshi yashasin buni formulasi formulasi olloh aytyaptiki avval solih bo'ling deyapti o'zingiz solih bo'ling taqvoli bo'ling ollohdan qo'rqing ollohni aytganini qiling ollohga tavakkal qiling farzandingizni olloh yaratgan siz emas siz hech kim emassiz sabab shunchaki sabab tamom xolos u siz o'lib ketasiz bir kun bir kun olloh uni uni rizqlantiradigan olloh faqat siz shart o'sha formulada nima deyapti a bu uma soliha uni otalari solih edi shuni sabab ikkita payg'ambar kelib ularni himoya qildi deyapti sizga yuboradi olloh farzandlaringizni himoya qilish uchun yuboradi savol imtihonlar va musibatlar o'zimizning gunohlarimiz sabab keladimi yo o'zi ham kelaveradii hop mana alloh taolo aytyaptikisizlarga biron bir musibat yetsa bas u o'z gunohlaringiz sababidandir deyapti bironki musibat kelsa sizlarni gunohliringiz sabab ho'p endi bu yerda tepada u ota ona solih edi masalan b qatl qilganni ota onasi solih edi hatto payg'ambarlar lut alayhissalomni ayoli kofir bo'lgan nuh alayhissalomni otasi mushrik bo'lgan u gunohi sababmi rahma imtihon oyatni davomida aytyaptiki ya'ni sizlarni ko'p gunohlaringizni jazosini avf qilib yuboradigan shu imtihon kelganda sizni darajalaringizni ko'tarib gunohlaringizni yuvish uchun faqat musibat gunoh ish uchun kelmaydi ba'zan gunoh uchun keladi to'g'ri lekin ba'zan olloh o'zi yuboradi o'zi yuboradi imtihon qiladi ayol bilan farzand bilan ish bilan katta zolim podsholar bilan imtihon qiladi sizni gunohlaringizni yuvib darajalaringizni ko'tarish uchun jannatda oliy darajalarga yetkazish uchun mana yani shu